Shohjahon, o'zingmisan? O'zgarib ketibsan, tanimayapman. Ya Nazokat, qalaysan? Gap bilan bo'lib seni tanimayapman. Nima qilib yuribsan bu yerda? Semestrimni tugatdim. Endi uyligilarni ko'rishga keldim. O'zingchi? Men ham Tomsonda o'qib IELTS oldim. Endi Amerikaga o'qishga ketyapman. Ha. Yetib kelding, ukam. Man geldi. Bakırma, kutu kolini uyumadı. Vay. Üç oyda IELTS yetti. Zoru. Bizim yoku merkezimizde sözlerimiz tercihleri var. IELTS dereceleri 6-6 yani. Ha, grupta neçte okuyucu okuydu? Gruplarımızda 25-30'da okuyucu da okuydu. У нас есть только русские группы. Bizde to'lov 6 oy uchun oldindan bajarilishi lozim. Bizning barcha filiallarimiz avtobus va metro bekatlaridan atigi 1 km masofada joylashgan. Alo? Alo, ishchiman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oka, kvartira masalasida telefon qilganman. Hali gaplashgandik-ku. Nechinchi dom edi? Olgan boshqasiga berdimi? Boshqasi qilarsan, uzr. Voy. Nima qilaman endi?